Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari, yangi kelayotganlar. Karantinda bekor o'tirmay mutik taxlayotgandim. Xo'sh, ish planeta sportiga mototsiklga 250 kublik GTSK motor qo'yib taxlayapmiz. Chunki uzun motori uxlagan, zapchaslari topilmayapti. Hozir mana ish ketibapti, 3 kundan beri dam olishda. Garajimiz picha bardak bo'lyapti, endi xafa bo'lmaysizlar. Mana uzun radmay motori. Bardachokli. Kraska qilingan yangi. Xo'sh, mana shu rangni qilmoqchimiz. Kraskamiz qanday chiqqan deb baho berasizlar, chang bo'lyapti. Pashti noldan desam bo'lar. Hali tayyor bo'lursa yana videolar chiqaraman. Sizlarga ulashmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Video yoqqansa like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, kommentariy yozinglar, maslahatlar bo'lsa agar yana kimdir nimalardir qilgan bo'lsa bu sohada.